Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Ushbu videoni ko'rib turganlar, siz Zafar Diyor kanalini tomosha qilmoqdasiz. Sizlar bilan men Zafarjon. Bugungi videoyimiz bozordan dakanlarni, ya'ni dakan tovuqlarini, ishqibozlar uchun dakanlarni hamda dekorativni tovuqlarni narxnavolari bilan tanishtirdik. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, ko'rib tomosha qilishingiz ham mumkin. Bu yerda endi bundan buyog'iga dakanlarni sezoni keldi. Dakan mavsumi ham boshlandi. Xudo xolasa bundan buyog'i dakanlarni ham chiqarib turamiz. Kanalimiz yangi, obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlasang, mana shu video va shu kanalimizda bozor narxlarini kuzatib borishingiz mumkin. Shuning uchun bizni qo'llab-quvvatlab, kanalimizga obuna bo'lib hamda like bosib, chiroyli kommentariyalar yozib bizni qo'llab-quvvatlab tursalang, yangidan yangi videolarni qilishga harakat qilamiz. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmang. Opisaniyada bo'ladi manzili. Svetli Buramdan Xo'roz mana. Necha oylik aka ta'minlar? Ha, go'dal ekan. ₺350 ming ishlatdim, yoshini bilasiz. Necha oylik? 3-5 oylik. 5 oylik. Go'dal ekan, chiroyli ekan. Ha, KHKI xorazchalar. Yosh qanaqa aka bular? Nech pul deyapsiz aka bular? 100 ming so'mdan. Makiyani yo'q aka-da? Makiyani yo'q. Palovi biramalar. Nech pul dedingiz? 200 ming dedingizmi? 250 ming ekan juptimi? Mana makon, nech pul olam makoni? 100 ming so'm oqada. 100 ming. Cho'nalar chiroyli ekan lekin. Paypoqlar ham. Mana bu yerda tug'ib turgan bedanalardan bor ekan. Nech pul dedingiz buni? 5 mingdan. Donasi 5 mingdan ekan. Bular palovi biramma, svetli biramma bular. Bular palovi biramma. Nech pul deyapsiz aka? Yo'q, 350 ming makiyoni mana shu. Xorazi 300 ming. Buni svetlilar nech pul deyapsiz aka? Xoraz akadan ikki oyam, a? Xorazlari 300 ming. Yoshi qanaqa aka? Yoshi. Alo, 5 oylik. 5 oylik. Svetlilar. Ishlamagan bular. Ha. Bular 5 oylik. Katta. Mana mana qara. Ha, dakan ishqibozlari. Necha oylik aka bu? Yangi to'plar. Bir tunak. Ha, yangi bir tunak. Nech pul deyapsiz aka? 400 ming debdim. 400 ming.
Oh,